Ovsinim o'zini osib qo'ydi. Yana nimaga deng, erini yosh qizlar bilan yurganini bilib qopti. Qaynim bilan ovsinim sevishib oila qurishgan bo'lsa ham, 1 yil o'tmasdan qaynim o'zgarishni boshladi. Ovsinimdan ko'ngli sovib ketdi. Ovsinimga sovuq muomala qilardi. Ko'rinishidan xuddi majburlikdan yashayotganga o'xshardi. Ovsinim bundan siqilib, xafa bo'lardi. Bir kuni kechqurun katta janjal bo'lib ketdi. Qattiq urushib qolishdi. Qaynim telefonida yosh qiz bilan birga tushgan suratini ko'rib qopti. Qaynim u bilan anchadan beri gaplashib yurar ekan. Ertasi kuni ovsinim g'alati bo'lib yurdi. Obeddan keyin podvalga sipirgani tushsam, ovsinim bo'ynida sirtmoq o'zini osayotgan ekan. Baqirib, yugurib uni qutqarib qoldim. Hali ajali yetmagan ekan. Allohim mehribon ekan. Bo'ynidan arqonni olib, yerga tushirganimdan keyin ovsinim baqirib yig'lab yubordi. Hammasidan charchadim, to'yib ketdim. O'lgim kelyapti. Erim bilan sevishib turmush qurgan bo'lsa ham begona deymiz, deb rosa yig'ladi. Bu narsalardan qutulish uchun o'lim yechim emas, deb o'zimda anchadan beri sinab kelayotgan usulimni aytdim. Erini yana o'ziga qaytarib olish uchun men anchadan beri ishlatib kelayotgan effektini bittada sezgan narsam Rozvi Jenshin va Muslimani Firminning original feromonlarini taklif qildim va o'zim zakaz qilib olib berdim. O'zini bu narsalarni ishlatishni boshlagandan keyin bir hafta o'tib, erini muomalasi o'zgarishi, xotinini sevishni boshladi. Muslimani Firminning feromonlari va Rozvi Jenshinlari o'zinimni oilasiga tinchlik olib kirdi. Qaynimga yotoqda aynan shu narsalar yetishmayotgan ekan. Sizni ham hayotingizda shunga o'xshash muammolar bo'layotgan bo'lsa, Muslimani Firminning feromonlaridan va original Rozvi Jenshinlaridan ishlatib ko'ring. 10 ta tug'gan bo'lsanglar ham qiz boladek qilib toraytirib beradi. Podelkasiga aldanib qolmang. Originalini dokumentlari bilan Muslima feromon profilidan xarid qilasizlar. Bu mahsulotlar sizlarning hayotingizga ham tinchlik olib kirsin.